Bilasizlarmi, inson zoti nima uchun yer yuzidagi eng mukarram maxluq deyilgan? Va laqad karramna bani adama deydi Alloh taolo Qur'onda. Biz odam bolalarini aziz mukarram qildik. Ularni quruqlik-u dengizda ko'tardik. Va yaratgan maxluqotlarimizdan, bandalarimizdan ko'plaridan aziz qildik. Chunki nimaga inson eng aziz mukarram maxluq? Chunki u omonatni ko'tardi. Inna aradnal amanata alas samawati val ard. Biz mana shu omonatni deydi Alloh taolo, din degan omonatni, Alloh taologa o'zini ixtiyori bilan bo'ysunish degan din degan omonatni osmonlar va yerga taklif qilganimizda ular bosh tortishdi. Ko'tara olmaymiz buni deyishdi. Lekin inson ko'tardi uni deydi. Mana shu omonatni ko'targani uchun inson eng aziz mukarram maxluq. Tushunarlimi? Bizning figuramiz chiroyli bo'lganligidan, aqlimiz, tilimiz ravon bo'lganligidan aziz mukarram emasmiz. Allohning dinini ixtiyorimiz bilan bo'ysunaman deb qabul qilganligimiz uchun aziz mukarrammiz.